2000-yillarda to'ylar qanday o'tkazilgan? Zebaxon qudalim molyalarga kelishibdi. Voy, qursin, ichkariga olib kiring. Voy, aylaning sizlardan. Yaxshi narsalar olib kelishibdi. Buni ham videogol, rossiyskiy motorda bu. ZAGSga boshini gaplashdingizmi? E, qishloqda yo'g'idan gaplashdim, ko'rsataymi? Yur. Mana. Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Mana shu ishni boplabsiz lekin. Kuyovni o'zi qayerda? 2 kun oldin Rossiyadan yo'lga chiqqan, ZAGSgacha yetib keladi. Sizlarni sog'indim. Ketganda qop-qora edi, oqquloq bo'lib qaytibdi-ku bu. Gapirayotgan gapingizni qarang, bolangiz bag'ringizga qaytdi. Rossiyskiy shokolad olib keldingmi? Ber, stolga qo'yishim kerak. Qatida. Kiyimingni alishtir, ZAGSga ketamiz. Kelinchak, o kelinchak, kuyov bag'ri Voy, keliningizni zo'r bo'yantirishibdi, a, qarang. Ha, ha, o'zi qizlarning hammasi umrida 2 marta shunaqa xunuk bo'yanadi. Bittasi 25-mayda, bittasi to'yda. Yuravering. Qattiq, qattiq.